Shu narsani любой eshitib qo'ysin. Mani bular asabimga tegib, xuydirim, laydirim. Ey, jalablar, ебала нахуй. Man sizlarga aytyapman, кумир laring zo'rmi? Zo'rmi нахуй? Man tayyorman deyapman. Bahona qiladimi, auditoriyasi kam deydimi, boshqa narsa deydimi, qo'ttag'imni qo'ydimmi? Yo'q deyaptimi нахуй, o'zi biladi нахуй. Ну, man har doim tayyorman любой ga. Kuzlar shamolida uchib yuradigan jamiyati borku, весь hammasini battleda bo'ladimi, disda bo'ladimi, любой время, любой joyda borku, og'zi burniga berib qo'yamiz. Стоп, стоп. Manga нахуй mo'jizami minorga bezib tashlash, yetti osmonga jar sol, bor faxrlanib yashash. Faqat bitta tomoni bor, bunyodingda tutmading. Minor qabul qilmadimi? San minorni yutmading. Man mazoxist emasman, sani yanchib olishimni bilardim. Dislaring нормальный bo'lganda ham qabul qilardim. Nopala partish trekini запись bilan to'ldirding. Boring, oxirgi umidingni oldirding. Tavba kelasanmi нахуй, bo'ldi. Kejalab ke. Versus qilasanmi, bo'ldi. Sikama. Kejalab ye. Bir qaragan ham нахуй bir olam u bir jahon. Hammasi minorga qarshi. Manga похуй bir jahon. Sanga tegib ketganmidi versus rap deganim, Nonendan so'kkanlarni kechirib yuborordingmi, Onendan святой mi shu axlatga botgan uzri. Sanam нахуй o'zbekmisan? Ishonmadim suri.